Я бы, наверное, там, в общем, упала, наверное, если в это время было. Ужас, ужас. Sirdaryo viloyati Gulistonda koronavirus bemorlar taqsimlash markazida portlash sodir bo'ldi. Hodisaga kislorod balloni sabab bo'lgani bildirildi. Alpomis sport majmuasida tashkil etilgan taqsimlash markazida kislorod balloni yorilishi sodir bo'lgan. Hosil bo'lgan kinetik zarba to'lqinidan bino oynalari parchalanib, fuqarolarga tan jarohati yetgan. Portlagan jism bo'lagi uchib borib atrofdagi uylardan birini vayron qilgani aytilmoqda. Kislorod baloni portlash natijasida Kobaltni ham pachoqlagan, yo'l bo'yidagi binolarning oynalarini ham to'kib tashlagan. Qayd etilishicha, bugun 7-oktyabr kuni soat 8:13 Sirdaryo viloyati Guliston shahridagi Alpomis sport majmuasida tashkil etilgan koronavirus infeksiyasiga gumon qilingan yoki kasallangan bemorlarga tibbiy yordam ko'rsatish, saralash va taqsimlash markazida kislorod baloni yorilishi sodir bo'lgan. Siz videoning davomida barcha foto videolarni ko'rishingiz mumkin. Hosil bo'lgan kinetik zarba to'lqinidan bino oynalari parchalanib, fuqarolarga tan jarohati yetgan. Ta'kidlanishicha, viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va boshqa tegishli xizmatlarning xodimlari voqea joyiga yetib borib, fuqarolarni xavfsiz hududga ko'chirmoqdalar. Mazkur hodisa oqibatida vafot etgan fuqarolar aniqlanmagan. Vaziyatni to'liq nazoratga olingan, deyiladi favqulodda vaziyatlar vazirligida. Mana hozir bizni 525 do'konimiz, mana kislorod balonni qoldi, mana qacha ketdi mana. Mana tushgan joyi. Mana tushib, mana devorni o'yib, mana shunga tushgan. Hozir ana sport zalni ikkinchi etajiga ham dabdalasi chiqyapti, tomidan tushibdi ekan. Biz do'kongacha kelgan mana, Alpomishda. Tomda portillagan kislorod baloni Kobaltni orqa lapa bo'yidan kirib salonga tushdi. Ko'rib turibsizlar, detallarga ham ancha zarba kelgan, lobovoy teshib kirib ketgan. Kiryapmiz asta-asta teshikni oldiga. Teshikni oldiga mana kiryapmiz, mana katta xonadon. Mana teshikni qarang, qanday urgan. Patologni ham qarang, qanday urgan mana patolog. Patolog diye bunu bana yoğurup başlayacak. Bana yer hastaları. Okubatta uşa üçgüyen derse bana üyüdü içige bana utgen, udar. Bilmeyemez. Ne mi o bu? Adla gel. Tepeni kuruk teşme gel. Udar kelib turib, devordan o'tgan-ku. Kim patolog balkalari bor-ku? Balkani urganda bitta yergacha. Ana undan u pastga qarab harakatlangan. Balka bir urgan buni. Uchib sarshani Müzik